Ikkinchi jahon urushi ko'pincha Gitler natsizmining ramzi sifatida qaraladi va bosib olingan Yevropada sodir etilgan barcha vahshiyliklar tarix darsliklari hamda ilmiy tadqiqotlarda eng muhim o'rinlardan birini egallaydi. Shu fon ostida Germaniya va Yaponiyaning ittifoqchisi bo'lgan kuchlarning harakatlari unchalik mashhur emas. Holbuki yapon harbiylari bosib olingan hududlarda qilgan ishlari ba'zan shunchalik dahshatliki, ularni hech bir sog'lom fikrli inson qabul qila olmaydi. Germaniya natsizmi asirlarga qilgan dahshatli qiynoqlari va g'ayriinsoniy tajribalari haqida eshitganmiz. Ha, bu o'ta darajadagi fojia bo'lgan, lekin Yaponiya tomonidan asirlar ustida amalga oshirilgan dahshatlar haqida kamchilik biladi. Bugun biz sizlarga aynan shu dahshat haqida aytib beramiz. Qulayroq joylashib oling, biz boshladik. Xitoyliklar ustida o'tkazilgan tajribalar. Bosib olingan Xitoy hududlarida klassik ma'nodagi konslagerlar deyarli mavjud bo'lmagan. Yaponlar Xitoy aholisining katta qismini shafqatsizlarcha qirib tashlagan. Ularni alohida lagerda saqlashni ham o'ylamagan. Faqat ko'mir va tosh konlarda ishlatilganlar yoki yo'l va turli inshootlar qurilishida jalb qilinganlar bundan mustasno bo'lgan. Konslagerlarning dahshatli o'rnini esa otryadlar deb ataladigan maxsus bo'limlar egallagan. Ulardan eng mashhuri 731-otryad edi. Nemis konslageridan farqli ravishda bunday otryadlarda sodir etilgan vahshiylik darajasi inson tasavvuridan ham oshib ketgan. Mahbuslar ustida o'tkazilgan tajribalar o'zining g'ayriinsonligi bilan dahshat uyg'otardi. Masalan, yapon olimlari inson organizmining chidamlilik darajasini o'rganishgan. Mahbuslarni elektr toki bilan urishgan, ustidan qaynoq suv quyishgan, sovuqda qoldirishgan, ularga oziq-ovqat berishmagan. Shu bilan birga yaponlar mahbuslarning qaysi vaqtda halok bo'lishini juda sinchkovlik bilan qayd etib borishgan. Oxir-oqibat ular shunday xulosaga kelishgan: insonning yashab qolish darajasi taxminan kaptarlarnikiga teng. Ya'ni kaptarlar ham shunga o'xshash sharoitlarda taxminan shuncha vaqt yashab tura olardi. Mahbuslar turli dori vositalarini sinovdan o'tkazishda ham tajriba namunalariga aylantirilgan. Bir muddat dori berilgach, yaponlar uning ta'sirini tekshirish uchun tanalarini narkozsiz yorib ko'rishgan. Albatta, bu yerda ham natsistlarga xos bo'lgan amaliyotlar, qo'l-oyoqlarni amputatsiya qilish, yaralarga ataylab infeksiya kiritish va asirlarning azoblarini kuzatish kabi tajribalar ham qo'llanilgan. Mahbuslar barcha ma'lum kasallik qo'zg'atuvchi infeksiya bilan ataylab zararlangan. Vabo, siflis, ich terlama, Sibir yarasi va boshqa infeksiyalar. Ularning tanasiga hatto ot qoni ham quyilgan. Bundan tashqari asirlar doimiy ravishda rentgen nurlanishiga duchor qilingan. Ba'zilarini esa tiriklayin qozonlarda qaynatishgan, boshqalarini esa ataylab suvsiz qoldirib, organizmni suvsizlantirish tajribalariga duchor qilishgan. Eng dahshatlisi shundaki, ochilgan yoki bo'laklarga ajratilgan tanalar hali tirik bo'lgan odamlarga tegishli edi. Ba'zi mahbuslarga ataylab o'q bilan jarohat yetkazilgan, masalan qorin yoki oshqozon sohasiga. Shundan so'ng yapon shifokorlari tiqilib qolgan o'qni chiqarish bo'yicha mashq qilishgan. Albatta, bu jarayonlarda og'riqni qoldiruvchi dori haqida gap bo'lmagan. Eng keng tarqalgan tajribalardan biri tirik mahbusning jigarini kesib olish edi. Bularning barchasi inson organizmining chidamlilik chegarasini aniqlash maqsadida amalga oshirilgan. Shunday bir holat ma'lumki, bir harbiy asir ehtimol qochishga uringani yoki boshqa bir aybi uchun daraxtga bog'lab qo'yilgan. Uning qo'l va oyoqlarini uzib tashlashgan, tanasi yorilgan, keyin yuragi kesib olingan. Bu qiynoq usuli ommaviy tus olmagan bo'lsa-da, keyinchalik ko'plab otryadlarda yapon jallodlari tomonidan qo'nalala boshlagan. Yapon soxta olimlari va shifokorlarining telbalikka teng darajadagi shafqatsizligi barcha tasavvur chegaralaridan oshib ketgan edi. Masalan, mahbuslardan birining biror bir a'zosi yoki hatto miyasining bir qismini olib tashlashgan. So'ngra ular xotirjam tarzda odamning organizmi tiklanadimi yoki asta-sekin o'lib boradimi shuni kuzatib turishgan. Shu sababli bunday otryadlardan biriga tushib qolgan asirlar uchun gaz kameralariga o'limga yuborilish eng katta omad deb hisoblangan. Bu juda dahshatli eshitiladi, ammo baxtsiz mahbuslar bo'g'ilish orqali keladigan tezroq o'limni infeksiya bilan to'la baraklarda yoki operatsiya stolida bir necha kun davom etadigan azoblarga qaraganda afzalroq deb bilishgan. Yaponlar tomonidan asirga olingan koreyslarning taqdiri. Afsuski, Ikkinchi jahon urushi tarixidagi bu sahifa deyarli hech kimga ma'lum emas. Koreys millatiga mansub odamlar uchun maxsus tashkil etilgan konslager mahbuslari boshidan kechirgan voqealar har qanday sog'lom fikrli insonni larzaga soladi. Koreys fuqarolaridan birining aytishicha, yaponlar koreyslarni hech qanday mafkura besabab bo'lmasdan faqatgina ularning etnik kelib chiqishiga qarab yo'q qilgan. Jismoniy qiynoqlardan tashqari, yaponlar koreyslarga nisbatan psixologik qiynoqlardan ham faol foydalangan. Masalan, baxtsiz mahbus
mahbuslar qiynoqqa solinadigan podvalning pastki qavatida boshqa kameralar joylashgan bo'lib, u yerda mahbuslar lotus holatida qimirlamay o'tirishga majbur qilingan. Maxsus akustika tufayli qiynoqqa solinayotgan odamlarning qichqiriqlari juda aniq eshitilib turgan. Maxsus asboblar yordamida tirnoqlar shilib olingan. Erkaklarning jinsiy a'zolari esa tag-tugi bilan kesib tashlangan. Barmoqlar va hatto butun qo'l-oyoqlar amputatsiya qilingan. Quloq va burunlar esa kesib tashlangan. Konslagerdagi og'ir majburiy mehnat sharoitlaridan tashqari, koreyslar uchun har qanday ayb uchun alohida jazolash tizimlari ham ishlab chiqilgan. Ulardan biri bochka usuli edi. Mahbusni bochka ichiga joylab, bir necha kun davomida qoldirishardi. Tashqaridan qaraganda bu jazo go'yoki yengilroq ko'rinsa-da, aslida nihoyatda dahshatli edi. Chunki bochkaning ichki devorlari o'tkir tikanlar yoki singan shisha bo'laklari bilan qoplangan edi. Shuning uchun har qanday ehtiyotsiz harakat darhol jarohat olishga olib kelardi. Bir necha soatdan bir necha kungacha mutlaqo qimirlamasdan o'tirish esa dahshatli azob edi. Ko'plab mahbuslar bu azoblardan qutulish uchun ataylab bochka ichida qimirlay boshlashgan. Shunda o'zlariga imkon qadar ko'proq jarohat yetkazib, hech bo'lmaganda qon yo'qotishdan o'lishga umid qilishgan. Faqat tasavvur qilish mumkin. Odamlar qanchalik chuqur umidsizlikka tushgan bo'lishi kerakki, shunday yo'l bilan o'zlari uchun yengilroq o'lim topishga harakat qilishgan. Aslida esa bu o'lim ham yengil emas edi. Biroq bochka tashqarisida sodir bo'layotgan dahshatlari bilan solishtirganda, ularga shunday tuyulgan. Nihoyat qanchalik kinoyali eshitilmasin, koreys mahbuslari uchun eng insoniyroq jazo bu osib o'ldirish edi. Ko'pchilik mahbuslar bu azoblar tez orada tugashidan ochiqchasiga xursand bo'lishgan. Ittifoqchi qo'shinlarning harbiy asirlari taqdiri. Tinch okeani harbiy harakatlari davomida kamida 140 ming nafar askar, ofitser va tibbiyot xodimi AQSh, Avstraliya, Kanada, Buyuk Britaniya, Yangi Zelandiya va Hindiston kabi davlatlardan yaponlar qo'liga asir tushgan. Yaponiya harbiy asirlar bilan muomala qilish to'g'risidagi Jeneva konvensiyasini imzolamaganligi sababli asirlarning taqdiri yumshoq qilib aytganda juda dahshatli bo'lgan. Yuzlab odamlar qo'l-oyoqlaridan ayrilgan. Ba'zilari tibbiy tajribalar oqibatida, boshqalari esa zaruriy tibbiy yordamning yo'qligi sababli nogiron bo'lib qolgan. Odatda harbiy asirlar ko'mir konlarda yoki yo'l qurilishida majburiy mehnatga jalb qilingan. Sharoitlar shunchaki og'ir emas, balki nihoyatda dahshatli edi. Masalan, mashhur Tailand Birma temir yo'li ham ittifoqchi davlatlarning harbiy asirlari qo'li bilan qurilgan. Uning umumiy uzunligi 415 kilometrni tashkil etadi. Qurilish davomida g'ayriinsoniy sharoitlar sabab kamida 100 ming nafar Osiyo aholisi va harbiy askarlar halok bo'lgan. Shu sababli bu temir yo'l bejizga o'lim yo'li deb atalmagan. Baxtsiz mahbuslarning orqa teshigiga shlang orqali bosimli suv haydardi. Suv bilan to'lgan mahbusning qorni shu darajada shishib ketardiki, hatto o'tkir tig'li obyekt tekkanida ham qorni yorilib ketardi. Bunday qiynoqlardan keyin hech kim tirik qolmagan. Ba'zi askarlar asirga olingan zahoti yaradorlarini shunchaki o'ldiribgina qolmay, ularning tanalarini parchalagan. Ko'plari pichoq bilan so'yilgan. Yaponlar asirlarning millati yoki teri rangidan qat'iy nazar barchasini bir xil tarzda qatl etishgan. Eng ko'p jabr ko'rganlar orasida tibbiyot xodimlari, Buyuk Britaniya va Xitoy fuqarolari bo'lgan. Ularning barchasi shafqatsiz ravishda zo'rlangan. Ko'pchiligi esa shu g'ayriinsoniy zo'ravonlik paytining o'zida vafot etgan. Tirik qolganlari esa sanchiqlar bilan sanchib o'ldirilgan. Ayrimlarining boshlari kesib tashlangan.